7 ta 2 profil yozilgan ekan. Buni nima yukladi, yozilmagan ekan. Sanlar yuklab beravergin, ishing bo'lmasin. Yukni o'zim tekshirib chiqaraman. Mana pulni olginda ishingni qilgin. Biz halol mehnatni nonini kecha yeb ko'rdik. Juda shirin bo'lar ekan. Kim o'ylayapti o'zi bu odam? Manzilda ozgina adashdingiz. Bolalar sinovdan o'tdi. Ishdan keyin mani oldimga kirishsin. Hammasini yuklab bo'pti. Man non olib kelaman, yeb olamiz. Nondan sindir, qorin ochib ketdi. Nonni qayerdan olding? Shirin ekanmi? Shu har doimgi joyimizdan oldim nonni. Nima yashirinligini aytaymi? Mehnat qilib topilgan pul baribir boshqacha bo'ladi-da. Suvdan quy.